Buni o'kishdan gabarit katta yoki bo'lmasa 10 ming dollar 9 ming dollar arzon bo'lgan avtomashinani sizlarga yaqinroq tanishtirsak. Xo'p, biz kulichoy do'st tup avtomashinamizda bitta paroy yetishmayapti-ku olasizda. Shuni shuncha pulga sotib olyapsiz-da. Tortegan qilib bersalaringiz ham zo'r bo'lardi. 15 sm Equinox'dan kattaga o'xshab ko'rinyapti. Shunaqa? Boshimiz chiqmaydi. Equinox bilamizki 34500 atrofida taxminan shunaqa. Bu 25000 atrofida. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Jack kompaniyasidan yangi model, ya'ni crossover avtomashinasi do'stlar. Equinox pulini bilasizlar, 30000, 38000, 35000 atrofida bo'lsa, bunda 9000 dollar yoki bo'lmasa 10000 dollar arzoniga olib ketasizlar. Equinox'dan katta crossover yangi model. Sizlarga birin ketin ma'lumot beraman. Videomizni boshlaymiz. O'zbekistonga yangi kelgan Equinox'dan gabariti katta yoki bo'lmasa 10000 dollar 9000 dollar arzon bo'lgan avtomashinani sizlarga yaqinroq tanishtirsak. Jack avtomashinasidan yangi mashina, birin ketin ma'lumot berishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib do'stlaringizga podelisa qilib yasar. Inshaalloh sizlarga bu batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman do'stlar. Bunda 360 gradslik kamera va независимый подвеска. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Maksimal necha yildan beri ishlayapsiz shu yerda avtosalonda? Boshida 1.5 yil. 1.5 yil. Klientga maksimalning buni plus va minuslarini aytib bersak juda xursand bo'lardi. Yana ham hali nima deydi? Bozor stilida aytadigan bo'lsak, o'sha jaydarra qilib tushuntirsak. Bu mashinamizning kapotosida 1.5 turbinali motor. Aha. Propan qo'ysa bo'ladi. A, propan qo'ysa bo'ladi. Bizga kerakli savollarda bular. Kimchi gaz ustanovka qilgisi keladi boshdan. Gaz ustanovka qilsa bo'ladi bemalol. Salonda 7 kishi bemalol sig'adi. 7 kishilik bu. Ay, 7 kishilik. Endi shu kapotdan boshladi, kapotni ochsak. Xo'p. Oldida sensorli datchiklarimiz bor. Nima deyapsiz avtomashina? Haybatiga bitta baho beringlar. 360 bor avtomashinada. Xo'p. Yalagin chiroqlarimiz. Ye, ana bo'lmasa dedi-yu. Bunisi yopiq bu yerdan. Xo'p. Hamma yo'q yopiq ekan-da, bu yerda akkumulyator. Tushunarli. Akkumulyator u yerda suv qo'yiladigan joy. Hozir Equinox'ning kapotini ochadigan bo'lsangiz, bitta plus minus tomoni pilsoskasi yo'q ekan xolos. Otash kurak bor ekan shu yerda. Atak plus tomoni bu yerda bekitib kelgan ekan. Shunaqa. Xo'p. Zashitnik. Zashitasi bor. Tay tomonida de zashtalar qanaqa? Tagi ham zashtasi bor. Tayda ham zashtasi bor. Tushunarlik. Xo'p, garantiyasi qanaqa buni? Bularni garantiyasi aka 3 yil garantiya, 100 ming probeggacha. 3 yil garantiya, 100 ming probeg. Nima nimasiga garantiya? Endi buni hadoy kuzovidan tashqari hamma joyiga. Ha, kuzovdan tashqari DPP bo'lmasa? Ha, shunaqa. Endi urib o'zini haydashiga bog'liq odamlarni. O'shandan boshqa hamma narsasiga 3 yil garantiyasi bor. Gap yo'q. Xo'p, endi balonlarga kelgan bo'lsak, balonlarga ham zavodskoy quyma diskka avtomashinamizda. Xo'p, 235 ga 50 lik 19 diskamiz, razmerimiz do'stlar. Xo'p, oralari zashta qilingan. Zavodskoy shumka avtomashinada. Xo'p, bez kuluchoy do'st tup avtomashinamizda bitta paroy yetishmayapti-ku olasizda. Bitta paroy qo'ysak, yana ham misol ko'pchilik paroy qo'ygani nima bo'ladi, o'ylanadi. Paroy qo'ysalaring mashinani ancha ochadi. Xo'p. Bu yerlarimiz koja, bu yer koja, bu yer plastik. Xo'p, bu yer ham koja, bu yerimiz plastik. Xo'p. Sidinalarimiz lekrovkasi. Xo'p. Nappa charm deydimi? Charm koja. Nappa koja. Xo'p, bu yerlarimiz koja. Yumshoqqina. Yumshoq. Haliga jaydar qilib o'sha tushunarli qilib aytishga harakat qilyapman. Maqtamayman, bor-boricha aytaman. Multirul avtomashinamizda. Tak, rullarimiz tushib chiqadi. Tushib chiqadi xolos-a.
shuncha pulga sotib olyapmiz-da. Tortigan qilib bersalar ham zo'r bo'lardi. Xitoyga zakaz bersak. Xudo xolasa aytamiz bular. Inshaalloh. Xo'p, o'zini-o'zi parkovka qilar ekan-da zrachda. Avto parkovka rejimi bor. Aha. Slipway zonamiz bor. Palasa nima deydi? Palasa udrujeniya bor, cruise control bor. Aha. Ammo qulayliklar mavjud mana shu. Inshaalloh. Xo'p, bu yerda qo'shimcha navigatsiya tizimi, YouTube, YouTube ham yo'qda. Stanovka qilsak bo'laverar ekan do'stlar. Xo'p, radiomizni o'chirib qo'ysak, ovoz zeriktiryapti. Xo'p, bu yerimizda pastakan uchun joy, kalit qo'yish uchun joy. Xo'p, bu yerda simsiz quvvatlash yo'q, afsuski. Lekin bu yerda xaladinligimiz ham bor ekan do'stlar. Plus tomoni. Xo'p, xaladinlik deganda vozduq chiqib turgan joyi bor, o'sha konditsionerni yoqqaningizda barga ham haydaydi, ham muzdakkina turadi. Xo'p, necha xil rejimda yuradi avtomashinamiz? Eko normal sport rejimda yuradi. Eko normal, eko da yuradigan bo'lsak. Rasport kamroq bo'ladi, tortishlari sal sekinroq bo'ladi. Gazni bakansa bosganda ham uncha gaz bermaydi. Gap yo'q. Sportga qo'yganda bolni motor kuchini ishlatadi. 360 bor значит. Tushunarli. Xo'p, bu yerlarimiz koja. Do'stlar, bu yerda ozgina elementda nima ishlatilgan? Nima desam bo'ladi? Yumshoq plastik ishlatilgan. Ha, yumshoq plastik, atak akvaprintni motivisiga ham o'xshab ketyapti, ajoyib. Neobishnik, mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bu avtomashinani, ya'ni mani fikrim bo'yicha detali qattiq ishlangan. Kelinglar, bu yerini ko'rsatay sizlarga. Mana shu yerda ko'pchilik sinaydi, ko'pchilik nima qiladi mana. Xo'p. Stenkasi qalin demoqchiman-da, mashina. Tak, mana oxirigacha surib berganman do'stlar. Oxirigacha dakansiz surib berganman, ya'ni bo'yim yomonlamaganman. Orqasi keng, 7 kishilik. Ko'rishlaringiz mumkin. Shturkasi oxirigacha ochiladi. Mana orqadan ko'rinishlari monoqoshda. Bagaji ham ancha keng. Bagaji ham keng. Taxminan, shturkasi ham bor ekan do'stlar. Taxminan deganim sababi 10 santimetr, 15 santimetr Equinox'dan kattaga o'xshab ko'rinyapti. Shunaqa? Shunaqa. Qani? Problem ketdi. Qani? Boshimni qisqa olmaydimi? Chicha qattiqroq ekan lekin. Atak qaytyapti. Endi bilmadim, bodring modring bilan sinab ko'rmadik hali. Shartmas. Gap yo'q. Orqada sensor datchik, zatni vid kamera, mana podveskalari bitta baho berasizlar. Xo'p, endi avtomashinani narxini aytildi, yo aytilmadi hali. Asosan ko'rib chiqdik mashinani. Mana mashina o'chizdi. Xo'p, rasxoti shahar ichida qancha? Shahar ichida maksimal 9-10 litr. 9-10 litr. Ha, endi kitobida yozilgan 8-9. Aha. U yozilganida baribir shahar ichida 9-10. Dalada yursa 7-8 ichadi, uncha rasxoti katta emas. Ha, tushunarli. Xo'p, endi bu avtomashinamizni narxiga kelgan bo'lsak, Equinox bilamizki 34500. 500 atrofida taxminan shunaqa. Bu 25000 atrofida. Bu 25000 atrofida so'mga pichaygan bo'lsak, taxminan 300 321 million so'm bo'ladi. 321 million so'm bo'ladi. Xo'p. Endi bu avtomashinani kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirib ketinglar. Equinox'dan gabarit katta. Minib test drive ko'rsa bo'ladi, bemalol. Kelasizlar, test drive qilasizlar va fikrlaringizni Equinox'dan kattami, kichkinami minib ko'rib, bitta baholaringizni aytsalaring, juda ham xursand bo'lardik. Do'stlar, unaqa muammosi yo'q. Misol uchun keladi test drive qilib, agar puli yetsa olib ketadi. Agar puli yetmaydigan darajada bo'lsa ham, boshlang'ich 30% bilan olib ketsa bo'ladi mashina. Boshlang'ich 30% bilan shunda qanaqa bo'ladi? Nasiya savdo bo'ladimi? Na, xohlasangiz nasiya savdo, xohlasangiz avtokredit orqali olib ketsa bo'ladi. Avtokreditga qancha beramiz? Avtokreditga ham nasiya savdoga ham boshlang'ich 30%ini bersangiz yetarli. 30%iga yetadi. Taxminan 9000 million. 9000 atrofida ekan-da? 9000. 9000 atrofida olasizlar, pulni kapot ustiga tashlaysizlar, shot spravka beriladi. Shot spravka shunda beriladi. Buni sip qilib ham olib kelib yuborasizlarmi? Farqi yo'q aka.
Sipga qanaqa bo'ladi unda? Farqi yo'q bo'lsa. Sipga arzonroq bo'lsa kerakda ozgina. Ha, telefon qilsalaring do'stlar, kelsalaring hisob kitob qilib berishadi. To'g'riroq hozir menejerlar oz ekan. Hisob kitob qilib sizlarga o'sha batafsil ma'lumot ham berishaveradi. Sizga ham kattakon rahmat. Rahmat akajon. Charchamang, Alloh razi bo'lsin. Xo'p, sog' bo'ling. Do'stlar, o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Ekonomistdan 9000 dollar. Salkam 9000 dollar yangisiga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, razinsa qilyapti. Daje 9000 dollarga misol uchun Gentra olib turib, evaziga buni bosib yuborsalaring arziydimi, nima deysizlar? Bitta mashinani puliga ikkita mashina olib, oilani ro'zg'orda tevratsa zo'r. Tevratsa hamki qanaqa? Xullas o'zlaring fikrlaringni qoldiringlar. Gap yo'q bo'lsa. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.